Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun bu galgi ma'naviyat va ma'rifat darsi Muhammad Yusuf vatan kuychisi mavzusida o'tkazildi. Unda umr bo'yi vatanni ulug'lagan, o'zi tug'ilib o'sgan shu muqaddas zaminda kuylab o'tgan shoir she'riyati, asarlarda ilgari surilgan g'oyalarning yoshlar tarbiyasidagi o'rni, kelgusi avlodni vatanparvarlik, milliy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashdagi ahamiyatiga e'tibor qaratildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligining tegishli ko'rsatmalari shaxsiy tarkibga o'qib eshitildi. Shuningdek, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, sohaviy xizmat rahbarlarining qo'l ostidagi xodimlarini qiynayotgan har qanday muammolarni yaqindan o'rganib, unga yechim topishga vijdonan yondashishlari lozimligi bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ma'rifat soati so'ngida bir guruh xodimlarga navbatdagi maxsus unvonlar topshirilib, ular e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi.